Yeb to'ymagan yalab ham to'ymaydi. Erimga birinchi marta to'yimizdan 6 kun o'tiboq qildirganman. Qizi, insonlarga nima bo'lyapti? Eri turib, xo'jayiniga berib qo'ygan qiz. Tamiyam oldini ochib, yonlariga, ya'ni tizzalariga o'tirib oldim. Bu narsani qo'rqmasdan to'liq sizlarga va bizga aytmoqda. Albatta videoda hamma isbotlar mavjud. Aziz yurtdoshlar, eslatib o'taman, ushbu video 18 plus video. Va men bilaman shu narsani aniq, mening videoyimni yosh bolalar ko'rmaydi. O'shaning uchun ogohlantirishim menimcha shart ham emas. Chunki faqatgina kattalar ko'radi va kattalarga haqiqatlar ham tavsiya qiladigan video. Eslatib o'taman, yosh 94 yil Guli ismli qiz. Chiroyli qiz o'z xo'jayiniga qanday berganini sizlarga aytib beradi. Albatta videoda hammasini ko'rib bilib olasizlar. Eslatma, ushbu videoni hozir o'zi ham tomosha qilyapti va ochiq-sochiq gapirgan gapi uchun albatta sizni tanqidingizga, yaxshi bitta kommentingizga loyiq. Ajurtoshdan qo'rqmasdan, erimasdan albatta ikki og'iz fikringizni yozib qoldiring. Chunki har bitta savolni, qilmishni javobi mavjuddir. Ajurtoshlar, yana bitta yagona iltimosim, bitta dona like. Hech narsani sabab qilmang, faqatgina bitta like. Bosganga rahmat, bosmaganga eyvalloh. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz Zaynonda Max Madiyev kanaldasiz. Aziz yurtdoshlar, avvalambor ming bor uzr, bu yo'nalishda video qilayotganimdan o'zim ham ozgina bo'lsa ham afsusdaman. Ammo bunda insonlarni tanqid qilib, bu qilayotgan ishni noto'g'riligini olib chiqmasak, bular bemalolchilikka qo'l urmoqda va albatta o'z-o'zidan xohlagan ishini qilmoqda. Aytib o'tganimdek, yosh qiz qanday eri turib boshqasiga berayotgani haqida to'liq video qilgan va bu videolar albatta davomi bor. Hozir o'zingiz ko'ring, batafsil albatta fikringizni kommentariyga yozing. Boshladik. Hammaga salom. Mening ismim Nilo. 94-yilman. Yerga tegaman. Erkaklar bilan bo'lishga o'lgidek qiziqaman. Bir korxonada kotiba bo'lib ishlay boshladim. Erimga birinchi marta to'yimizdan 6 kun o'tiboq qildirganman. Xullas, voqea bu haqida emas. Mani ishxonamni direktori juda ham krassavchik. Manda 14 yoshga katta erkak edi. U bilan rosa qilishgim kelardi. Ishxonada ish vaqti tugagach, uning xonasiga kirib, u yo bu yog'imdan ushatib turardim. Ammo hali qilishmagandi. O'sha kuni o'zimga va'da berdim. Shu kun albatta beraman deb. Xonasiga kirdim. Yubka minini minisi edi. Sochlarim ochiq edi. Koftamni ham oldini ochib, yonlariga, ya'ni tizzalariga o'tirib oldim. Yuzlaridan silab, labimni lablariga tegar-tegmas ishqalab qo'yardi. Shu alfozda ularni kostyumlarini yechishga ulgurdim. Va ko'ylaklarini tuymasini yechib, badanlarini silashni boshladim. Nihoyat ularning ham ehtiros uyg'onib, mani qotimdan esib, emchayimdan siqishni boshladi. Har doim shirin erkalab kayfimni qilardilar. Bu safar qattiq-qattiq qiynab mani mazam qochirardilar. Inqillab jonim, man sizikiman deb quchog'ida to'lg'onardi. Shunaqa mazza qilardim. Go'yoki qovushish lazzatini endi his qilayotganday edim. Ular koftamni yirtib, yubkamni tepaga ko'tarib, tursigimni ham lifchigimni bir siltashda yirtib tashladi. Va unga bir tarsak tushirdi-yu, bir taniga uch barmog'ini tiqishni boshladi. Men esa inqillab jonim, yana jonim, yana qiynay mazaq tashlamanmi deb inqillardim. Jonim deb inqillardim. Qancha qiynasa shuncha kayf edi. Shunaqa qattiq sevib qola boshladim. Bir mahal unga tilini tiqishni boshladi. Voy mazza. Mana rohat u ana rohat. Boshini ichkariga tarardim. Shunaqa zo'r yalardi. Voy, ichlab yalardi. Inqillab biran zo'rsiz ey jonim. Bo'shashmi yana jonim deb yotardim. 15 minutdek ko'zlarim suzilib, boshim aylanib,
bo'sha bordi. Shu zahoti o'zimga keldim, jonim, endi mana galim dedim-de, ulaga yopishdim. Badanlaridan silab, bo'ynlaridan o'pib, inqillab buncha shirin sizdi ko'kraklaridan o'pib, is qoldirib tashadim. Mana sizga, oh jonim. Ushlab, ishqalay boshladim. Ular jonim ol deyishga ulgurmaslaridan o'zim so'rashga kirishdim. Shunaqa maza edi, chuchog'ida sovuram qilolmaysizlar. Mazani mazasi yo'q, vaqtib tilim bilan yalab tillarini, tishim bilan tirlab kayfini oshirardim. Qo'yis faqat va faqat meniki jonimda qatti-qatti og'zimga tikardim. Ular ham oxir uzoq rohatdan keyin oh deb og'zimga tashlardi. Jonim, endi siki pistes xolavatdi. Ammo shunaqasiki, shunaqasi rahim degan narsani unutding deyishimi bilaman. Shunaqa tiqdilar, qalqib ketdim. Inqillab, yana jonim qattirlotirdim. Ular emchilarimdan ushab, ezib-ezib tortib, azratdi zikardilar. Shunaqa kirardi, voy, deb yuboradigan darajada. Kayf edi. Ishoninglar, hech kimdan hatto erimdan qoniqmas edim. Ammo bugun to'xtasa, yonadigan demaza qoldi. Ammo afsus, bir haftaga cho'zildi xolos. Bir haftada ishxonamdagi yoshroq yigit bilan qilishdim. Biram mazza qildim, ammo bu haqida batafsilroq keyingi hikoyamda aytib beraman. Hammaga yoqimlidan yoqimli, uzoqdan uzoq kayf tilab qolaman. Aziz yurtdoshlar, ochiqchasini aytganda ushbu qiz haqida men fikr emas, sizdan fikr kutmoqdaman. To'g'risini aytganda bunday holat qilishimning asosiy maqsad YouTube uchun, TikTok uchun, video uchun, PR uchun, tanilish uchun insonlar nimalarga qodir bo'lyapti. Bilaman, bu video uyushtirilgan bo'lishligi mumkin. Ya'ni bitta qiz o'zi dunyoyusidan kelib chiqib qilgan bo'lishi mumkin, lekin o'sha qiz shu ishni qilyapti-yu. O'sha qiz qo'rqmasdan shu narsani gapiryapti aziz yurtdoshlar. Va albatta bu sizning fikringizga loyiq. Albatta malol kelmasa ikki og'iz fikr bildiring. Qilgan ishidan uyalib qolishligi shart. Yurtdoshlar, sizlardan fikr kutib qolaman. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Hali video davomi oldinda.